Favqulodda vaziyatlarni oldin olishda profilaktik tadbirlar hamda o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish muhim hisoblanadi. Farg'ona viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tumandagi tegishli mutasaddi tashkilot va korxona xodimlari bilan hamkorlikda sel suv toshqinlarini betalofat o'tkazish hamda bartaraf etish ishlari amalga oshirildi. Unda viloyatning So'x tumani Lenburg mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi Mayravot sel yo'lidan qatnov yo'lidagi mavjud kechuv yo'li va Ravon umbara qatnov yo'llari sel toshqini oqibatidan to'lgan qismlari maxsus texnikalar yordamida to'planib qolgan 3340 metr kub tosh, qum, loy shag'allardan tozalash ishlari olib borildi. Tozalangan shag'alni yo'l chetidagi kavlangan joylarga tashib to'kildi. Ravon Malbut yo'lidagi tog'li hududdagi tutashgan 150 metr sel yo'lini 900 metr kub qum shag'allardan kavlanib, qirg'oqlarni mustahkamlash, tozalash ishlari tashkil etildi. Shuningdek, mavjud sel yo'llarining to'lib qolgan qismini maxsus texnikalar yordamida tozalash va qirg'oqlarni mustahkamlash ishlari o'tkazildi.